Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun sizlar bilan gaplashadigan mavzularimiz talaygina. 1 minutga sig'diramizmi yo'qmi bilmadim. Ammo yaqinlashib kelayotgan El Clasico, jarohat olgan Yamal va APLda Lampard olib chiqayotgan, ya'ni yuqori ligaga olib chiqay APLni yuqori ligasiga olib chiqayotgan klub haqida. Xo'p, aytgancha balki Yamal o'rniga o'zim tushishim mumkin, futbol o'ynab yuborishim mumkin. Unaqa zo'r qobiliyatga ega emasman, lekin Klasikoda o'ynab berishim mumkin. Albatta hazil. Xo'p, El Clasico balki oddiy tur bo'lib qolishi mumkin, lekin azaliy raqiblar baribir bo'ladigan hisob-kitoblari bor. La Ligada balki chempion o'zgarmasligi mumkin, ammo lekin baribir ajoyib o'yin kutmoqdamiz. Lampardning jamoasi yuqori ligada qanaqa o'yinlar ko'rsatishini sizlar bilan birga ko'ramiz. Izohda yozib qoldiring.